Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bizani kuzatib borayotganlar. Bugungi обзор imizda Yunusobod rayon Shahristanskiyda joylashgan 125 sotix yer uchastkasiga ega bo'lgan uy joy. Binoni umumiy kvadraturasi 120 kvadratda tashkil qiladi. Kichikroq hovlisi bor, mana shunaqa ko'rinishga ega, навес lar qilingan, leksanlar bilan yopilgan va darvozaxonadan bitta moshina sig'adiganlik joy ajratilgan. Hovliga kirganimizda o'ng tarafimizda hovli qismi uchun hojatxonasi bor. Bu joyda tapchan o'rnatilgan va tapchanning ustida ham навес qilingan. Hovliga kirganimizda chap tarafda kichikroq bo'lsa ham зеленый zonasi bor. Компактный qurilgan uy. Uy ichiga kirib kelyapmiz, bu joyda прихожка bo'lyapti va uyga kirishimiz bilan o'ng tarafimizda oshxonasi bor. Кухонный garnitur yasatilgan потолок gacha va bu joyda texnikalar bilan jihozlangan. Mana shunaqa ko'rinishda Hoffman brendiga tegishli bo'lgan texnika qo'yilgan. Bu joyda alohida o'zini двухконтурный котел i joylashgan va kichikroq кладовка si bor. Кухня, столовая. Va bu joyda katta панорамный oynarom o'rnatilgan, yorug'lik yaxshi tushib turadi. Ko'rayotgan hamma narsanglar qoladi. Bu joyda kolonna o'rnatilgan, AUX brendiga tegishli bo'lgan konditsionerlari ham bor. Bu joyda birinchi qavat uchun umumiy санузел va zalga kiryapmiz. Zalni размер i uzunasiga 6 metr va eniga 3,5 metrni tashkil qiladi. Потолок larni balandligi 3 metr 30 santimetr. Demak, birinchi qavatda oshxona, санузел va zal bo'ldi. Endi imoratni ikkinchi qavatiga ko'tarilamiz. Ikkinchi qavatda uchta yotoqxona joylashgan. Ikkinchi qavatga ko'tarilganimizda o'ng tarafimizda bolalar uchun ajratilgan ikkita xona bo'lyapti. To'g'rida ikkinchi qavat uchun umumiy санузел va chap tarafimizda ota-onalar uchun ajratilgan yotoqxona. Bu yotoqxonani размер i uzunasiga 6 metr va eniga 3,5 metrni tashkil qiladi. Гардеробный shkaflari ham yasatilgan va shu xonaga tegishli bo'lgan alohida o'zini yuvinish xonasi joylashgan. Bu joyda ikkinchi qavat uchun umumiy санузел bo'lyapti. Bolalar uchun ajratilgan yotoqxonani размер i 3,5 ga 3. Ikkita xonani размер i bir xil bo'lib tushgan. Mana shunaqa ko'rinishda. Bu ko'rsatgan uyimiz Yunusobod rayon Shahristanskiyda joylashgan, metrogacha 5 minutlik masofada. Компактный qurilgan uy joy, hovlida bitta mashina va ko'cha tarafda yana ikkita mashina qo'ysa bo'ladigan joyi bor. Bu uy narxini описание ga yozib qo'yamiz. Qiziqadiganlar 99 856 70 80 raqamiga bemalol murojaat qilishinglar mumkin.